aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz aytaylik siz yo'l muhandisisiz va yo'lning ma'lum bir joyidan qandaydir vaqt oralig'ida nechta avtomobil o'tishini aniqlamoqchisiz masalan bir soat ichida yuzta mashina yoki beshta mashina o'tish ehtimolligini topmoqchisiz shunday qilib x tasodifiy miqdor bu bir soat ichida bir soat ichida o'tgan mashinalar sonini bildirsin shunday x shunday saat, bir soat ichida o'tgan mashinalar sonini bildiruvchi tasodifiy miqdor bo'lsin ushbu tasodifiy miqdor yordamida posson taqsimotini o'rganishimiz uchun ikkita taxmin qilamiz birinchisi ushbu qaralayotgan soat boshqa soatlardan farqi yo'q deb taxmin qilamiz hayotda bunday bo'lmaydi albatta tirbandliklar tig'iz paytlarni inobatga olsak har bir soatning farqi bor lekin biz soatlar bir xil deb taxmin qilamiz ikkinchi taxminimiz shundan iboratki bu ma'lum bir soat ichida o'tgan mashinalar soni keyingi soatda o'tadigan mashinalar soniga ta'siri yo'q deb hisoblaymiz ular bog'liq emas shularni inobatga olib biz taqsimotni topish uchun o'zimizning bilimlarimizdan foydalanamiz aytaylik eng yaxshi baholovchi bu ushbu tasodifiy miqdor kutilmasidir ya'ni ushbu tasodifiy miqdor kutilmasini lambda orqali belgilasak u masalan 9 bo'lishi mumkin yoki to'qqiz butun o'ndan uch bo'lishi mumkin aytaylik soatlab o'sha yerda o'tirib nechta mashina o'tganligini hisobladingiz va 1 soatda o'rtacha to'qqiz butun o'ndan uch mashina o'tganini hisobladingiz va bu ancha yaxshi baholash bizga ma'lumki binomial taqsimotda kutilma o'tkazilgan sinovlar sonini muvaffaqiyat ehtimolligiga ko'paytmasiga teng masalan biz tanga tashlash soni n deb hisoblasak raqamli tomon tushish ehtimolligini ya'ni muvaffaqiyat ehtimolligi p desak unda kutilmamiz ushbu n ko'paytiruv p ga teng bo'ladi avtomobillar sonini baholayotganimizda ham shunday model qo'llashimiz mumkin lambda bu bir soat ichida o'tadigan mashinalar soni shunday qilib lambda bir soat ichida o'tayotgan mashinalar soni bir minutda mashina o'tishini tanga otishga tenglashtirsak unda bir soatda oltmish minut bor teng bo'ladi oltmish bir soatda oltmish minut bor ko'paytirilgan ya'ni oltmishta sinov bor va lambda mashina o'tganini lamda taqsim oltmish deb yozsak lamda taqsim oltmish ushbu son sinovlar soni bu esa muvaffaqiyat ehtimolligi bo'ladi va binomial taqsimot bu yomon taxmin emas ya'ni bizga kata mashina o'tganlik ehtimolligini topishimiz kerak bo'lsa ya'ni x teng k ni topishimiz kerak bo'lsa ushbu formuladan foydalanamiz 60 dan k ko'paytirilgan muvaffaqiyat ehtimolligi bu lambda taqsim 60 darajasi k ko'paytirilgan muvaffaqiyatsizlik ehtimolligi ya'ni bir minus lamda taqsim oltmish darajasi oltmish minus k lekin bu taxminda bir savol tug'iladi bir minutda bittadan ko'p mashina o'tsachi biz beshta mashina o'tsa ham ularni bitta muvaffaqiyat deb hisoblayapmiz va bitta mashina o'tsa ham muvaffaqiyat deb hisoblayapmiz unda siz yanada maydaroq intervallarga bo'lishni taklif qilasiz sekundlarga bo'lsakchi deysiz unda ushbu formulamiz boshqachasiga yozsak x teng k sekundlar bu oltmish ko'paytirib oltmish uch ming olti yuzdan k ko'paytirilgan muvaffaqiyatlar lamda taqsim uch ming olti yuz darajasi k va bir minus lamda taqsim uch ming olti yuz darajasi uch ming olti yuz minus k unda savol tug'iladi sekundiga ikkita mashina o'tsachi unda siz yanada qisqaroq vaqt oralig'ini ko'rishni taklif qilasiz agar shunday qilsak axiri puasson taqsimotiga yetib kelamiz endi ushbu sonlarni cheksizlikka intiltirishdan avval va puasson taqsimoti haqiqatdan binomial taqsimotdan kelib chiqishini isbotlashdan avval matematikadan foydalansak yaxshi bilasizki limit x intilganda cheksizlikka 1 plyus a taqsim x darajasi x teng Eyler sonining darajasi a -son ga dar va buni isbotlasak ham bo'ladi biz 1 taqsim n teng a taqsim x deb olsak unda bu yerdan x ni topsak u teng n a ya'ni x cheksizlikka intilganda n ham cheksizlikka intiladi va ushbu limitda limit n intilganda cheksizlikka bir plyus bir taqsim n darajasi n a bu yerda yozishimiz mumkinki limit n intilganda cheksizlikka bir plus bir taqsim n darajasi n keyin darajasi a va a da n ga bog'liqlik yo'q bo'lganligi sababli butunlay limit n intilganda cheksizlikka bir plyus bir taqsim n darajasi n barchasi darajasi a bu esa sizga yaxshi ma'lum eyler soniga teng darajasi a boshqa tomondan biz faktoriallar e, faktoriallarni ham e, ishlatsak x faktorial bo'lingan x minus k faktorial bizga ma'lumki e, bu x ko'paytirilgan x minus bir ko'paytirilgan x minus ikki va hokazo x minus k plyus birga teng ya'ni bu yerda bu birinchi had bu ikkinchi had bu uchinchi had va hokazo mana bu esa kinchi had e, misol uchun yetti faktorial bo'lingan 7 minus ikki faktorial xususiy holda qarab chiqsak bu teng bo'ladi yetti ko'paytirilgan olti ko'paytiruv besh to'rt uch ikki bir yettidan ikkini aytsak bu besh faktorial va bu bo'lingan bo'ladi besh to'rt uch ikki birga mana bular barchasi qisqarib ketadi va qoladi yetti va olti bizda ikki mana bu yerda ikki bo'lsa bu yerda haqiqatdan bir ikkita xat qoldi shunday qilib biz puasson taqsimoti binomial taqsimotdan kelib chiqishini isbotlab berdik